Salam aziz oxucularım. İndiki dərsimiz matematika. Bugün biz sizlər bilən desimetr haqqında düşüncəyə ega olamız. Dərsimizin məqsədi bilən tanışıb olun. Desimetr haqqında düşüncəyə ega olasızlar. Misal və məsələlərini düşünüb yetişini biləsizlər. Matematik fikirləş dairəngiz kengayib boradı. Dərsimizni başlaşdan aldın, mən sizlərə yaxşı kayfiyat tilab qolaman. Har doim quyoshdek kulib, guldek ochilib yuring. Endi esa darsliklaringizni ekran qarshisiga olib kelib, darsga tayyorgarlik ko'ring. Hozir qaysi fasl? Bugungi kun haqida oyijonlaringizga ayting. Endi esa daftarlaringizni ochib, sanani yozing. 20-aprel sinfda sınıfta qiladigan ishlarimizni bajarib olamiz. Birinchi navbatda chiroyli yozuv daqiqasini bajaramiz. Bugun biz sizlar bilan 20 sonini yozamiz. 20 bu yaxlib o'nlik. Bunda 2ta o'nlik, 0ta birlik bor. Unday bo'lsa, matematik diktantimizni yozib oling. 22, 23 63, 14, 52, 45, 17, 39. Bularının birlikleri ve onliklerini aytışını maşk kılın. Esingizge salıp koyuş için 22'ni men sizlerge aytıp beremen. 22 sonu da 2'de birlik, 2'de onlik var. Barakalla. Demek endi ötilgan mavzuyimiz haqida bir eslab olaylik. Biz ötgan darsimizda mustaqil ishini yozganmiz. Unda biz hisobladik, taqqosladik, masala yechdik. Bugungi o'tiladigan yangi mavzuyimiz desimetr. Desimetr nima ekanligini bilasizlarmi, bolajonlar? Quyidagi rasmlarga e'tibor berib tursangiz, desimetr nima ekanligini bilib olasiz. Hozir kitobingizni 70-inchi sahifasidagi desimetrga e'tiboringizni qarating. Birinchi misolni o'qib eshitiraman. Lentaning uzunligi qanday? Qarang, mana bu yerda lentaning uzunligi turibdi. Lentaning uzunligi 12 santimetr. Ha, bu qancha? 10 santimetrmi yoki 1 desimetrmi? 10 santimetrimiz bolajonlar 1 desimetrni tashkil qiladi. U qisqacha dm deb yoziladi. Endi sizlar qarang. Bu yerda chizg'ichimizda 12 gacha raqam turibdi. Demak, 10 santimetrimiz 1 desimetrni tashkil qilsa, lentaning uzunligi 1 desimetr 2 santimetr. Demak, desimetr qisqacha dm deb daftarga yoziladi. 10 santimetrimiz 1 desimetr, 1 desimetrimiz 10 santimetr. Buni yodingizdan chiqarmang. Hozir biz sizlar bilan quyidagi she'rni aytishni mashq qilamiz. Osmonning yulduzimiz, oyimiz, quyoshimiz, mustaqil vatanimiz, porloq kelajagimiz. Demak, biz bolajonlar mustaqil diyorimizning porloq kelajagimiz. Bu she'rni yod oling. Yana qaytarib o'qiyman. Osmonning yulduzimiz, oyimiz, quyoshimiz, mustaqil vatanimiz, porloq kelajagimiz. Biz yaxshi o'qisak, mustaqil vatanimizga porloq kelajak hadya etamiz. Shuning uchun har doim yaxshi o'qib bilim olishga intiling, she'rni yod olib oling. Hozir biz sizlar bilan 71-sahifadagi
Номер 3-чи мисолни ечамиз. Берилишини оқинг. Сантиметрларда ифодалаң. Ҳозир биз сизлар билан сантиметрларда ифодалашни ўрганамиз ва дафтаримизга чиройли қилиб ёзиб оламиз. Оқимиз биргаликда. 1 сантиметр 5 сантиметр. 1 сантиметр 2 сантиметр. 1 сантиметр 7 сантиметр. 1 сантиметр 8 сантиметр. Hozir biz bularni santimetrdan santimetr holiga keltiramiz. Masalan, birinchi misolni men sizlarga tushuntirib beraman. 1 sentimetr 5 santimetrimiz 15 santimetr bo'ladi. Qolganlarni ham o'zlaringiz topib, daftaringizga nomer 3-chi misolni chiroyli qilib yozib chiqing. Endi men sizlarni baholayman. Sinfdagi vazifalarni to'g'ri bajargan bo'lsangiz, barakalla. Sal bajarishga qiynalgan bo'lsangiz, xafa bo'lmang. Keyingi darslarda undan yaxshiroq qilib o'zlashtirib olasiz. Bunday yozgan o'quvchilarga yaxshi baho. Endi esa umuman yozishni bilmay, darslarni tushunmay qiynalgan bo'lsangiz, yaxshiroq harakat qiling. Demak, har doim biz olg'a intilib yurishimiz kerak. Shuning bilan matematika darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa 70-betdagi nomer 2-chi misol. Misolni taqqoslaymiz. Taqqoslash belgilari yodingizda bo'lsa kerak, katta, kichik va teng belgilari. E'tiboringiz uchun katta rahmat.